Kazo-kazolardanman men. Chunki men endi права m bor. Права olgan bola haqida. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, komandir? Qizil chiroqdan o'tib kelyapsiz, hurmatli haydovchi. Ha, qizil chiroqdan o'tib kelyapmiz. Yashil chiroqdan hamma o'tadi-yu, qizildan ham kimdir o'tib turishi kerak-ku, komandir. Ko'p hazillashmang, qani tushingchi mashinadan. Mashinadan tushib ko'rsam haydab ko'rasizmi? Oshnam, telefonimda begona bolani rasm bor ekanda, kim ekan, bir ko'rchi, tanimaysanmi? Ana o'zing-ku. Voy, bu men emas. Buni qo'lida права si yo'q, meni qo'limda права bor. Demak, bu men emas. Men telefonimdan o'chirib tashlay, ko'p ekan shu bolani rasmlari meni telefonimda. Alyo. Ha, eshitaman. Kim bu? Men akangman, bu qaydasan? Kim u aka? O, hazillashyapsan, uyga kelsang raman. Ha, aka, sizmi deysiz? Ha, mana hozir ketyapman, 5 minutda boraman uyga.